holati yuzasidan fikr almashdilar. Strategik sheriklik va ittifoqchilikni yanada mustahkamlash, qolaversa o'zaro sheriklik, manfaatli hamkorlikni kengaytirish, turli sohalarda yangi qo'shma loyiha va dasturlarni amalga oshirish istiqbollari ham aynan mazkur to'g'ridagi uchrashuvning muhokamalar markazida bo'ldi. Tashrif kun tartibidan esa shakshubhasiz dolzarb xalqaro ahamiyatga molik bo'lgan masalalar bu nimalardan iborat? Masalan, mintaqada barqarorlik va xavfsizlikni ta'minlashdan tortib, Afg'onistonda tinchlik o'rnatish jarayonlariga ko'maklashishgacha bo'lgan jamiki masalalar qamrab olindi. Va biz yaqin daqiqalarda mazkur jihatlar aks etgan hujjatlarni imzolash marosimiga to'g'ridan to'g'ri efir orqali guvoh bo'lamiz. Eslatib o'tamiz, translyatsiya ikkinchi monitorida obyekt bu Ko'ksaro qarorgohida hujjatlarni imzolash marosimiga ko'rilgan so'nggi tayyorgarlik ishlari. Bu yerda esa ikki davlat delegatsiya a'zolari, hukumat a'zolari ishtirokidagi jarayonlarga, kartinalarga guvoh bo'lyapsiz. Bilasiz, biz yuqorida aytib o'tganimizdek, ya'ni asosiy dasturlarimizni mavzu sifatida e'tirof etilayotgan Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning O'zbekistonga davlat tashrifi ikki mamlakat munosabatlarida nihoyatda muhim voqea sifatida qaralmoqda. Bu ayniqsa xalqaro va mahalliy ekspertlar mazkur tashrifga shunday baho, shunday urg'u berishi bilan yana ham ahamiyatli bo'lib bormoqda. Bejiz emas albatta. Biz buni sharhlashga va albatta izohlashga harakat qilamiz. Qaysi ma'noda O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi o'rtasidagi aloqalar, keling, oxirgi so'nggi 2 yillikdagi munosabatlarga alohida urg'u beradigan bo'lsak, ayniqsa yuqori bosqichga ko'tarilganda dinamikasi va rivojlanish tempi o'zaro ishonch oshkorligiga guvoh bo'lishi mumkin. Ikki mamlakat munosabatlarini izchil rivojlanishda esa shakshubhasiz O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin o'rtasidagi o'zaro aloqalar, qolaversa ishonchga qurilgan munosabatlar muhim bir asos bo'lib xizmat qilmoqda. Chunki ular turli xalqaro miqyosdagi sammitlar davomida uchrashuvlar tashkil qilishdi, uchrashuvlar o'tkazib, muhim masalalar yuzasidan muntazam telefon orqali muloqotlarda bo'lib turishdi. Eng e'tiborli aytishga munosib bo'lgan e'tirofli jihatlardan biri vazirliklar va idoralar yo'nalishlari bo'yicha ham hamkorlik ancha faollashdi. Birgina 2018 yil joriy yilning boshidan beri Rossiyadan O'zbekistonga 30 dan ziyod delegatsiya tashrif buyurganini biz misol tariqasida so'zimizni isbot sifatida keltirib o'tishimiz o'rinli bo'ladi. O'zaro nisbatan O'zbekiston bozori ularni qiziqtirayotgani bu shubhasiz. Mintaqalar aro aloqalar ham jadal rivojlanyapti. Keling, 2017 va 2018 yillar misolida bu raqamlarni solishtirsak, faktlar asosida Rossiya mintaqalari rahbarlari darajasida, jumladan Checheniston Respublikasi, Tatariston rahbarlari, Sankt-Peterburg, Chelyabinsk, Ivansk, qolaversa Orenburg viloyatlari gubernatorlari bilan 20 dan ortiq ikki tomonlama tashriflar amalga oshirilgani haqida ma'lumotlar bor. Bu ro'yxatlarni to'ldirish imkoniyati mavjud. Masalan, Oltoy o'lkasi, Novosibirsk va Sverdlovsk viloyatlari rahbarlari o'rinbosarlari darajasidagi delegatsiyalar ham tashriflar amalga oshirilgani bilan ahamiyatli voqea sifatida yodga olinadi. Bu aloqalar ko'lami ikki davlat prezidentlari ishtirokida O'zbekiston va Rossiya hududlararo hamkorlik forumi doirasida yanada kengaydi. Bu albatta Rossiya Federatsiyasi subyektlari va O'zbekiston Respublikasini, aytib o'chimiz kerakki, ma'muriy hududiy birliklari o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri muloqot uchun doimiy maydonga aylanishi kutilgan edi va bu kutilgandan ham kattaroq samara berdi. Xususan e'tibor qiling, ikki mamlakatni O'zbekiston Respublikasi oliy ta'limi va albatta Rossiya Federatsiyasining ayni shu sohadagi vakillari taxmin qilganidek 130 emas, 150 dan ziyod hujjatlarni imzolangani ham voqealar dinamikasi, o'zaro uchrashuvlar davomida ancha samimiy ishonch ruhida kechganligidan dalolat beradi. Rossiya O'zbekiston munosabatlarini holati va istiqbollarini baholaganda unutmaslik kerakki, ikki tomonlama iqtisodiy ko'rsatkichlarga e'tibor qaratishi lozim. 2018 yil yanvar-avgust oylarida O'zbekiston tashqi savdosida Rossiyaning ulushi 18.3% tashkil etgani ham fikrimizning isboti bo'la oladi. Rossiya ko'p jihatdan nihoyatda geografik joylashuvi va strategik ahamiyatga ega bo'lgan davlat. E'tibor qiling, dunyoda chegaradosh qo'shinlarga ega bo'lgan ularni salmog'i va soni bo'yicha birinchi o'rinda turadigan geografik bir joylashuv bo'yicha muvaffaqiyatli davlat hisoblanadi. 20 ta davlat bilan chegaradosh. Biz mavzuga qaytadigan bo'lsak, o'zaro tovar ayirboshlashning ijobiy dinamikasi xususida suhbatlashaylik. Inobatga olgan holda bu jihatlarni ham 2018 yil yakunlarida ko'rsatkichlarni 5 milliard dollarga yetkazish nazarda tutilgan. Demak, 2018 yilning so'ngiga qadar, demak, prognoz qilinayotgan ko'rsatkichlar aynan mana shu raqamlarni tashkil qilishi ajab emas. Va ayni chog'da imzolash marosimi boshlandi, to'g'ridan-to'g'ri kuzatamiz.
Xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi bilan Rossiya Federatsiyasi o'rtasida imzolangan ikki tomonlama hujjatlarni almashish marosimi boshlanadi. Начинается церемония обмена документами, подписанными в ходе государственного визита президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина в Республику Узбекистан. O'zbekiston Respublikasi iqtisodiyot vaziri Botir Xajayev Asadullayevich va Rossiya Federatsiyasi iqtisodiy rivojlanish vaziri Maksim Stanislavovich Oreshkin iqtisodiy hamkorlik bo'yicha 2019-2024 yillarga mo'ljallangan hukumatlar aro dasturni va uni amalga oshirish bo'yicha harakatlar rejasini imzoladilar. Министр экономического развития Российской Федерации Максим Станиславович Орешкин и министр экономики Республики Узбекистан Хаджаев Батыр Асаделаевич подписали программу экономического сотрудничества между правительством Российской Федерации и правительством Республики Узбекистан на 2019-2024 годы и план мероприятий по ее реализации. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi prezidenti Behzod Sadiqovich Yuldashev va Rossiya Fanlar Akademiyasi prezidenti Aleksandr Mikhailovich Sergeyev Suffa xalqaro radioastronomik observatoriyasi nomli xalqaro ilmiy tadqiqot tashkilotini tashkil etish bo'yicha amaliy harakatlar rejasi yo'l xaritasini imzoladilar. Президент Российской Академии Наук Александр Михайлович Сергеев и президент Академии Наук Республики Узбекистан Бекзот Сатыгович Юлдашев подписали план практических действий, дорожную карту по созданию международной научно-исследовательской организации Международная радиоастрономическая обсерватория СУФА. O'zbekiston Respublikasi Tashqi savdo vaziri Jamshid Abduhakimovich Xajayev va Rossiya Federatsiyasi sanoat va savdo vaziri Denis Valentinovich Manturov sanoatning to'qimachilik, tikuv va trikotaj sohalarida hamkorlik to'g'risida hukumatlar aro bitimni imzoladilar. Министр промышленности и торговли Российской Федерации Денис Валентинович Мантуров и министр внешней торговли Республики Узбекистан Джамшид Абдухакимович Хаджаев подписали соглашение между правительством Российской Федерации и правительством Республики Узбекистан о сотрудничестве в текстильной, швейной и трикотажной отраслях промышленности. O'zbeknefteğaz aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi Bahrom Bahadirovich Ashrafxanov va Altmax kompaniyasi vakili Andrey Vasilyevich Filatov O'zbekiston mustaqilligi investitsion bloki doirasida mustaqillikning 25 yilligi konini o'rganish va ishlatish orqali Surxondaryo viloyatida gaz kimyo majmuasini qurish bo'yicha birinchi sonli qo'shimcha bitimni imzoladilar. Совладелец компании «Алтмакс» Андрей Васильевич Филатов и председатель правления АО «Узбекнефтегаз» Бахром Бахадырович Ашрафханов подписали дополнительное соглашение номер один в отношении инвестиционного блока «Узбекистан-Мустакелиги» с доразведкой и разработкой месторождения «Мустакеликнин-Егермабеш-Еллиги» со строительством газохимического комплекса Сурхандаринской области. O'zbek neftigaz aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi Bahrom Bahadirovich Ashrafxanov va Lukoil ommaviy aksiyadorlik jamiyati prezidenti Vagit Yusufovich Alekperov O'zbek neftigaz aksiyadorlik jamiyati bilan Lukoil ommaviy aksiyadorlik jamiyati o'rtasida anglashuv memorandumini imzoladilar. Prezident PAO Lukoil Vagit Yusufovich Alekperov и председатель правления АО «Узбек нефтегаз» Бахром Бахадырович Ашрафханов подписали меморандум о взаимопонимании между ПАО «Лукойл» и АО «Узбекнефтегаз». O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Baxtiyor Sayfullayevich Sayfullayev va Rossiya Federatsiyasi Madaniyat vaziri Vladimir Rostislavovich Medinskiy madaniy-gumanitar sohalarda 2019-2021 yillarga mo'ljallangan hukumatlar aro hamkorlik dasturini imzoladilar. Министр культуры Российской Федерации Владимир Ростиславович Мединский и министр культуры Республики Узбекистан Бахтиёр Сайфуллаевич Сайфуллаев подписали программу сотрудничества между правительством Российской Федерации и правительством Республики Узбекистан в культурно-гуманитарной сфере на 2019-2021 годы. O'zbekiston Respublikasi Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Inom Urishevich Majidov va Rossiya Federatsiyasi Fan va Oliy ta'lim vaziri Mixail Mixailovich Katyukov
O'zbekiston Respublikasida Rossiya Federatsiyasining oliy ta'lim bo'yicha ta'lim muassasalari filiallarini tashkil etish va ularning faoliyat yuritish to'g'risida hukumatlar aro bitimni imzoladilar. Министр науки и высшего образования Российской Федерации Михаил Михайлович Катюков и министр высшего и среднего специального образования Республики Узбекистан Эмом Уричевич Маджидов подписали соглашение между правительством Российской Федерации и правительством Республики Узбекистан о создании и функционировании филиалов образовательных организаций высшего образования Российской Федерации в Республике Узбекистан. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti maslahatchisi, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti rektori Abdujabbor Abdusattarovich Abduvahidov, Volomonosov nomidagi Moskva davlat universiteti rektori Viktor Antonovich Sadovnichiy, O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari rektorlari kengashi bilan Rossiya rektorlari ittifoqi umum Rossiya jamoat tashkiloti o'rtasida bitimni hamda O'zbekiston milliy universiteti bilan Lomonosov nomidagi Moskva davlat universiteti o'rtasida fanlar aro ilmiy ta'lim markazini tashkil etish to'g'risida bitimni imzoladilar. Ректор Московского государственного университета имени Ломоносова Виктор Антонович Садовничий и ректор Университета мировой экономики и дипломатии, советник президента Республики Узбекистан Абдужабор Абдусатарович Абдувахитов подписали соглашение между Общероссийской общественной организацией Российский союз ректоров и Советом ректоров высших учебных заведений Узбекистана и соглашение о создании междисциплинарного научно-образовательного центра между МГУ имени Ломоносова и Национальным университетом Узбекистана. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti maslahatchisi, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti rektori Abdujabbor Abdusattarovich Abduvahidov va Moskva davlat xalqaro munosabatlar instituti rektori Anatoliy Vasilyevich Tirkunov Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti bilan Moskva davlat xalqaro munosabatlar instituti o'rtasida O'zbekiston Respublikasida mazkur institut filialini ochish to'g'risida bitimni imzoladilar. Ректор Московского государственного института международных отношений Анатолий Васильевич Таркунов и ректор Университета мировой экономики и дипломатии, советник президента Республики Узбекистан Абдужабур Абдусатарович Абдувахитов подписали соглашение между Московским государственным институтом международных отношений и Университетом мировой экономики и дипломатии о создании филиала МГИМО в Республике Узбекистан. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining maslahatchisi, Davlat boshqaruv akademiyasi rektori Rustam Sobirovich Qosimov va Lomonosov nomidagi Moskva davlat universiteti rektori Viktor Antonovich Sadovnichiy O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasi bilan Lomonosov nomidagi Moskva davlat universiteti o'rtasida hamkorlik to'g'risida shartnomani imzoladilar. Ректор Московского государственного университета имени Ломоносова Виктор Антонович Садовничий, ректор Академии государственного управления при президенте Республики Узбекистан, советник президента Республики Узбекистан Рустам Сабирович Касымов подписали договор о сотрудничестве между МГУ имени Ломоносова и Академией государственного управления при президенте Республики Узбекистан. O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vaziri Sherzod Davlatovich Qudbiyev va Rossiya Federatsiyasi Mehnat va ijtimoiy himoya vaziri Maksim Anatoliyevich Tapilin ijtimoiy mehnat sohasida hamkorlik to'g'risida idoralararo memorandumni imzoladilar. Министр труда и социальной защиты Российской Федерации Максим Анатольевич Тапилин и министр занятости и трудовых отношений Республики Узбекистан Шерзод Давлятович Кутбиев подписали меморандум о сотрудничестве между Министерством труда и социальной защиты Российской Федерации и Министерством занятости и трудовых отношений Республики Узбекистан в социально-трудовой сфере. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'mondoni Bahodir Hamidovich Tashmatov va Rossiya Federatsiyasi Milliy gvardiyasi qo'shinlari federal xizmati direktori Viktor Vasilyevich Zolotov O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi bilan Rossiya Federatsiyasi Milliy gvardiyasi qo'shinlari federal xizmati o'rtasida hamkorlik to'g'risida bitimni imzoladilar. Директор Федеральной службы войск Национальной гвардии Российской Федерации Виктор Васильевич Золотов и командующий Национальной гвардии Республики Узбекистан Бахадыр Хамидович Ташматов подписали соглашение о сотрудничестве между Федеральной службой войск Национальной гвардии Российской Федерации и Национальной гвардии Республики Узбекистан. O'zbekiston Республикасы Президента Шавкат Миромонович Мирзиёев Джанобы Олийлары va Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin janobi oliylari muzokaralar yakuni bo'yicha ikki davlat rahbarlarining qo'shma bayonotini imzolaydilar. По итогам переговоров президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и президент Республики Узбекистан Шавкат Миромонович Мирзиёев подписывают совместное заявление.
Мухтарам теле тамашвин дослер сас тогрдан тогр эфир аркали. Узбекистан Республикасы президенты Шавкат Мирзиёев хамда Россия Федерациясы президенты Владимир Путин иштирокида өткәзелгән музакарлар якулар бойынша кошма баянатны имзалаш марасымы хамда икки дәүләт хөкүмәтләре уртасындагы хуҗҗатларны айырбашлаш марасымыга гуах булдыңыз. Ва мазкур тарихи вакыйгага тәалуклы булган башка тафсилатларга без айны дакыйкаларда өтәбез.